Davlatimiz rahbarining huzurlarida aholi tomorqalaridan samarali foydalanish tizimi, umuman yangi tizimi bo'yicha taqdimot qildik. Birinchi navbatda bu yerda cholichilikni rivojlantirish masalalari, ayniqsa hozir mana temir daftar deb ataladigan o'sha ehtiyojmand oilalarni qo'llab-quvvatlash juda katta e'tibor qaratishni va har bir ehtiyojmand oilaga ochiq, shaffof qilib hammaga bir ayon shaklda mana shu yerlarni taqsimotini berish bo'yicha ham aniq topshiriq berdilar. Xorazm viloyatida 2 tomorqa klaster tashkil etilayotgan bo'lsa, endi keyingi yilga ularni sonini yana 5 ko'paytirish vazifalarini belgilab oldik. Shu bilan birga xonadonlarda endi serdaromad ekinlarni ekishga juda katta urg'u berilyapti. Biz Yangi bozor tumani misolida ham buni tahlil qilib berdik. Yangi bozor tumanini tomorqadan 2-3 marta hosil oladigan eng namunali tumanga aylantirish bo'yicha aniq rejalar 8 yo'nalish bo'yicha belgilab oldik. Bu birinchisi ixcham issiqxonalarni ko'p aytirish 1 sotixli 3 sotixli. İkinci yo'nalish bu uzumchilikni rivojlantirish, azaldan odamlar foydalanib kelgan. Uchinchidan anor eksportga juda ham yaxshi ketadigan mahallalarni ixtisoslashtirish topshiriqlarini ham berdilar. Chorva va parrandani yemi bo'lgan o'sha soya mahsulotini ekish, undan bir yuqori daromad olish bo'yicha ham tajribani ommalashtirish bo'yicha ham topshiriqlar berildiki, buni ham yerni hosildorligini oshirishga xizmat qiladi soya bir paytning o'zi. Ikkinchidan bu dehqonlarimizga qo'shimcha yaxshigina daromad bo'ladi va uchinchidan bu albatta parrandani oziqasi, bu tuxumni ko'paytirish uchun aynan tovuqni ko'paytirish, kurkachilikni rivojlantirish bu yerda imkoniyatlari katta. Serhosil bo'lgan hamda boshqa davlatlarda ham o'zini oqlagan navlarni, tajribalarni qo'llash, mana misol uchun o'sha Vyetnam davlatini tajribasi, Xitoy davlatining tajribasidan ham unumli foydalanib, mana shu sholidan ham 2 marta hosil olish masalalarini ham olimlar bilan birgalikda aniq hisob kitobini qilib, shuni tajribasini o'rnatish bo'yicha kerak bo'lsa o'sha Xitoy davlatiga olib borib va ulardan mutaxassislar chaqirib, tashkil qilib o'rgatish bo'yicha ham aniq topshiriqlar bo'ldi.